Aka, rozi bo'lasiz endi, toychog'ingizda aylanib ketyapmiz endi, aka uka. Shuncha mehnat, a? Ha, yaxshi, go'zal chiqdi. Tashqaridan bitta ko'rsatasam ukam. To'xtaymi? Ha, bitta. Ko'rasizlar. Lekin yurishi bor, u mashinani mana rullariga bitta ahamiyat bering, aka. Mana buni qarasangizchi, Malibu bar, to'g'ri, mexanika, lekin ручной lari bilan. Ha? Bitta tushishini ham bitta ko'rsataylik. Bo'ldi. Aka, апельсиновый salonni qarasangizchi. Voy, man siz uchun borib, orqa eshiklarni ham ochib ko'rsataman. U. Dodda turibdi, ha, diskalarni qarang. Bilasizmi, menga ikkita uchta juda ham ana yoqqan joylarini ko'rsatmoqchiman sizga. Asosiysi orqa farasi juda ham shu o'lib qoldi borib. Ikkinchisi mana посадка, aka. Ko'ryapsizmi? Turuvni. Bular ko'rgan odam buni pnevmasi bormikin deb o'ylab qoladi. Mana bu old tarafdan ham bitta видуха ga baho bering. Даже siz maza qiling, aka, deb, anu hech qanaqa kam ko'st bo'lmasin deb ремень larigacha mana aka. Zo'r. Doda chiqdi, xudo xohlasa. Ter taraf ko'rsang, jonon chiqqan, a? Xullas, qanaqa mehr berish kerak bo'lsa, hamma mehrni berdi-da, rullarni ko'ryapsizmi, aka, анатомический, hammasi avtovitsinni mehnati, aka. Mana ko'rib turganlaringiz vitsin тонировка bo'ladi. Даже mana bu neon line ko'ryapsizmi? Bir xil qilib qo'yganmiz. И bitta ma'lumotni aytib ketishim kerak, Ne'matilla aka. Ha? Yettita ishtirokchi tanlab olamiz deganmiz. Bittasini tanladik, xudo xohlasa. Ikkinchisini aniqlaymiz, faqatgina bu sizni akkauntingizda bo'ladi. Shunaqa. Ya'ni bizani bilasizlar, avtovitsin.uz главный akkauntimiz bor. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, просто obuna bo'lib qo'ying. Sizga ham nasib qolishi mumkin. Shunaqa. Menga obuna bo'lishingiz shart emas. Bu qalbdan chiqayotgan gaplar, o'rtoqlar. Kimgadir nasib qiladi shu yettita ishtirokchidan bittasiga.